Mustaqillik bayrami kuni Toshkentda 2000 dan ortiq bayroq o'g'irlandi. Mustaqillik kuni munosabati bilan Toshkent ko'chalariga 6852 dona O'zbekiston bayrog'i o'rnatildi. Bayram nishonlangan kechasi ularning 2037 tasi o'g'irlandi. Bu haqda poytaxt hokimligi matbuot xizmati daryoga xabar berdi. Xususan Bektemir tumanida 71 ta, Mirobodda 207 ta, Olmazorda 87 ta, Sergelida 123 ta, Uchtepada 76 ta, Yashnobodda 60 ta, Chilonzorda 560 ta, Shayxontohurda 512 ta, Yunusobodda 112 ta va Yakkasaroyda 229 ta bayroq o'g'irlab ketilgan. Qayd etilishicha bitta bayroqning narxi 70 ming so'mni tashkil etadi. Shunday qilib, bir kechada yetkazilgan zarar miqdori 142.6 million so'mni tashkil etdi. Avvalroq ijtimoiy tarmoqlarda noma'lum shaxslarning simyog'ochlardagi bayroqlarni yechib olayotgan tasvirlangan fotosurat va videolar tarqalgan edi. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizning sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va meda xurtlarini yo'qotib, 10-15 kilogramga semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqtoq va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib, press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kilogramga ozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. Jang oldidan Habib Nurmagomedovda muammo yuzaga keldi. Habib Nurmagomedov va Dastin Puarening Abu Dabida o'tkaziladigan UFC turniri doirasidagi jangiga qadar sanoqli kunlar qoldi. Ammo Habibda ortiqcha vazn bilan bog'liq muammo bor. Ushbu vazn toifasida og'irlik 70 kilogramni tashkil etishi kerak. Ayni damda Habibning vazni 76 kilogramga teng. Habibning og'irligi kecha 76 kilogramga teng bo'ldi. 4 ta mashg'ulot qoldi. Demak, Habib har bitta mashg'ulotda 1,5 kilogramdan vazn tashlashi kerak, dedi Orla jamoasi vakili.